Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Vel aqibel lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammadin ve ala alihi ashabi ecmain. Parvardigora, avvalo bizlarni inson qilib yaratganingga shukr. Din islomda, millati Ibrohimda, shariati Mustafoda qilganiga shukr. Imomi A'zamga, Imomi Moturidiyga mazhabdosh qilganingga shukr. Parvardigora, o'zingga bo'lgan muhabbat bilan qalblarimizni munavvar aylagin. Kalomingga bo'lgan muhabbat bilan ko'ngillarimizni kushoda qilgin. Payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatimizni tobora ziyoda qilgin. Do'stlaring bo'lmish aziz va avliyolarga bizlarni ham oshno qilgin. Parvardigora, tinchlik, omonlik, xotirjamlik, sihat salomatlikda, o'zingga ibodatda, itoatda, munojotda, zikrda, sabrda, shukrda, istig'for va tilovatda, habibingga salovatda yashab o'tmoqlikni hammamizga nasib aylagin. Parvardigoro, fazlu karaming bilan, iroda qudrating bilan, cheksiz rahmating bilan davlatimizni, xonadonlarimizni obod manzil makonlaridan qilgin. Makonlarni obod qiluvchi faqat o'zingsan. Balo ofatlardan, falokatu kulfatlardan, har qanday yomonliklardan, yomon kasalliklardan o'zing asragin. Rizq ro'zlarga, mol-hollarga, dehqonchiliklarga, kasb-korlarga, bog'-rog'larga qut-barakot, qarzdorlarga najot, farzandlarga farzand, bemorlarga shifo, xastalarga quvvat, adashib yurganlarga hidoyat, bandalaring orasiga mehr-oqibat, silai rahm, izzat hurmat ato qilgin. Parvardigora, qizi juvonlarga, opa singil ahli ayollarimizga, farzandlarimizga chin sharmi hayo, insofu tavfiq, baxti saodat, omad, uzoq umr, sihat salomatlik bergansan. Farzandlarni ota-onalarning orqalarida qolib, xayr-ehsonlar, tilovati Qur'onlar qilguvchi solih, soliha bandalaringdan bo'lishni nasib aytgansan. Parvardigora, uzoq safarlarda, xizmatlarda, g'ariblikda yurganlarni o'zing panohingga olgansan. Yomonlar yomonlikdan, zolimlar zulmidan, firibgarlarga aldanib qolishliklaridan o'zing asragansan. Ishlariga, yo'llariga, qo'llariga kushoyish bergansan, barakot va rivoj bergansan. Sihat salomatlikda, shod xurramlikda xonadonlarga kirib kelishlarini nasib ro'z aylagansan. Parvardigora, 18 ming olamni yaratib, undagi jamiiy maxluqotlaringga rizq ro'z yetkazayotgan faqat o'zingsan. Bizlarni ham shular qatorida halol pok narsalar bilan rizqlantirgin. Haromdan, makruhdan, shubhadan, ta'madan o'zing saqlagin, o'zing yiroq qilgin. Parvardigora, qo'ni-qo'shni, qavmu qarindosh, yoru birodarlarimizni, hamnishin, hamsuhbat, hamrohu hamxonalarimizni ahli sunnat, ahli taqvo, ahli tavfiq, ahli zikrlardan qilgin. Ahli bid'atlardan, nokas, nomard, betavfiq, besubutlardan o'zing saqlagin, o'zing yiroq qilgin. Parvardigora, yaxshi niyatlarimizga yetkazib, yomon niyatli bo'lishlikdan qaytarib, sirotal mustaqimdan, rushdi hidoyatingdan adashtirmasdan ikki dunyo saodatiga muyassar aylaguvchi amallar qilishligimizda ustuvor aylagin. Parvardigora, hech birimizni bu dunyoda xorizor qilmagin. Farzandlar diydoriga, jigarbandlar, yaxshi insonlar diydoriga mushtoq va intizor qilib qo'ymagin. Oxirgi kunlarimizni o'zing baxayr qilgin. Iymonlarimizni nuqsoni kamchiliklardan, sharri shaytondan, g'orat shaytondan o'zing omon saqlab, ketar chog'imizda gavhari iymonimizni o'zimizga hamroh qilgin. Parvardigora, to so'nggi nafaslarimizgacha tillarimizda ham, dillarimizda ham kalimai toyiba, kalimai shahodatlar jo bo'lishini nasib aylagin. Parvardigora, bizlar gunohkor, osiy, jofiy bandalarimiz. Qabr azoblaridan, munkar nakir so'roqlaridan, sirot ko'prigida toyib ketishdan, mezon tarozusi oldida mulzam bo'lib qolishdan, arosatda qolib ketishdan, qiyomat shiddatlaridan, do'zax azoblaridan, nomay amallarimizni orqa tomondan yoki chap tomondan olishdan albatta qo'rqamiz, haqliga ishonamiz. O'zing Arhamar Rohimin sifating bilan bilib bilmay qilib qo'ygan jurm va gunohlarimizni avf etib, rahmatan lil alamin qiyomat kunida shafiy zamin bo'lguvchi Habibing saodatlariga muyassar aylab, havzi Kavsar suvlaridan qondirib, mangu jannatingga doil qilishingdan o'zing bandam deyishdan unvormiz noumid qilmagansan. Va axir davona alhamdu robbil alamin va sallallohu taala ala sayyidina Muhammadin va ala alihi ashabi ecmaîn. Rahmetke ya erhamer rahimin.